Shahlo, sanlarni qidirib yurmay orqada turlaring. O'sha boshlaymiz. 4 minut qoldi. Aka 19-18. Bo'ldi, beraman. Yes. Hayot, bu yoqqa kel. Alloh. Alloh. Meronshoh bo'ldi. Yes, yes, yes. Chiroyli olgin, chiroq. Alloh o'zidan o'zi yig'ilib qochdi. Bo'ldi, karetaga boshlaymiz. Ha, ketdi, ketdi, ketdi. Arqadan chiqadilar. Mana bitta odam kamaytiringlar. Endi kayfiyat ko'tarish vaqti. Hozir eng qiziq joyi hammaga sahna ortig'i bo'ladi. Kel, chat, o'zim ham olay opa. Mana yoqqa turib oling. Bu yoqda, bu yoqda. Izzat akamni bolalariga xabar berib qo'yaylik. Orada bitta ashularimda ichkariga kirib yechib chiqib ketyaptilar-ku. Sher, serochniy emasmi? Jamol aka. Bog'lab turadigan narsa ham ko'rib xursand bo'ldim. Televizor yana olib kelib qo'yinglar. Shoshma, Feruza Diamond'dan sizlarga ajoyib sovg'a. Feruza Rayhon Usmonova. Xolos bugun to'kib ketamiz. Mana to'kib ketamiz. Biza konsert beryapmiz, hamma o'zi bilan o'zi ovora. Ibrohim bundoq qarasam, biletyor opalarimiz tuxum ko'tarib yuribdi. Kecha tuxum sotib ketdi hammaga. Ertaga bir kun qo'shsak bo'lmaydimi? Obedga qutulardik anaqalardan. Benom bilan qalay qilib ustima-usti chiqib qolamiz de. Mana opa hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Bugun 2 soatdan keyin uyim sokin, tinch. Bugun Tinch. so'nggi konsertimizning so'nggi kuni. Shu uchun o'zim chiqyapman. Bismillah deb. Assalomu alaykum deb chiqamiz. bugun oxirgi kun. Грустно. Bugun oxirgi kun siz Xafaman. xursand. Ha. Xafaman. 5 kun, 4 kun mehmon kutdim. Bugun 5-kun mehmon kutamiz bugun. Bor yo'g'ini to'kib chiqib ketamiz. Bugun yoriladigan kun bo'ladi. Odam yig'lagisi ham keladi. Не верится, что shuncha harakat qilayotganimiz bugun tugayapti. Ishongim kelmayapti. Xalqlar do'stligi. Rahmat. Tushun opa. Shuncha tuhmat hayronman qattan ovoqda yondiryapti. Jamoa kanalini qiynayapman, anaqa. Уже anaqa qilyapti. Kontakt, kontakt boshladi. Qanaqa yo'l bilan borsam kezlashaman. Kezlashtirman. Обещала вот это вот весь лук Filiz Diamondniki, ya'ni brilliantlari haqida, изделия larimiz haqida. Вот. Fazilatxon, siz qildingiz buni, молодец siz. Qo'llaringiz dard ko'rmasin va sizni 30 ta masteringiz ham dard ko'rmasin. Bugun hammani ko'zi bunda bo'ldi. Hamma gapirdi. Sahnadan turib ko'pchilik mana bunaqa qilib ko'rsatyapti menga. Qiladi. Mana bunaqa qilyapti. Ideyani siz berdingiz, modelni siz berdingiz. Да, но все равно Bizlar ishlashdi-da. Baribir shunaqa narsa bor ekan. Umrimda o'ylamovdim, что model bera olsang, shunaqa masterlar bor, uni qilib berishadi, gavdalantirib berishadi deb juda ham xursandman. Rahmat. Rahmat. Yoqqan bo'lsa biz ham xursandmiz. Juda. Tilbury. Да, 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 да. Я уверена, bu narsaga anchadan beri qo'ling tegmayotgandi. Biz sevamiz, biz sevamiz тебе. Buni. Спасибо. Это мой любимый бренд, кстати. Да ты Ты, наверное, Не, не, сказала. нет, это вот Опа Мы сама все, выбрала. все, мы все. А, да? Да, мы, это от нас всех. Спасибо большое. Я надеюсь, тебе очень понравилось. Gulnaz Спасибо большое. Поздравляем! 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 Молодец, молодец! Браво, браво! Молодец! Это моя. Я почувствовала, что ты каждую секунду чувствовала, как ты смотрела, да. Моя Feruza Diamond. Yangi kashf. Feruza Diamond. Feruza bo'lib ketdi. Yoqdimi? Почувствовала. Nilufar paketlari uzilib ketdi. Voy opajon. Biza xizmatda bo'lmadik, to'rtta o'rtoq. Hamma o'rtoqlar yaqinlik xizmatda bo'ldi. У меня уважительная Ichirishdi. причина. Да. Но biza sani именно мы захотели, чтобы ты почувствовала себя девочкой, женщиной, поэтому ilindik sanga. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Gulnoz yaxshi ko'rmaydi meni. Gulnoz yaxshi ko'rmaydi. Rahmat. Man xursandman, to'g'risi. Я сама не знала. Хорошо. Да? Мама правильно сказала? Мама правильно не соврала. Мама не соврала? Мама не соврала. Я очень надеюсь, что это nima deydi hammamiz. Assalomu alaykum, yaxshimiz? Ha, ayam, Keling, keling. Yaxshi, rahmat. Durbek bilan o'tirishgan ekan. Durbek bilan o'tirishgan ekan. Qalaysan? Sog'lig'ing bo'lsin, ilohim umringiz zo'r, sig'lik bo'lsin. Rahmat. Yaxshilikka bo'lsin, onajoningiz yo'lini bersin ilohim sizga. Rahmat, aytganingiz. Sog' bo'ling, Bergan Alloh уже. farzandini. Endi tag'in Bergan уже. Bergan уже 80%, 90% Ayasi. bo'ldi. Kaniza ayalari. Keling, keling. Rahmat. Kaniza, idem. Asalim, Dugonam, dugonam. Yig'latdingiz, kuldirdingiz, o'ynatdingiz qoyil lekin, молодец. Maza qildingizmi? Mazza qildim. Mashalloh, zo'r bo'ldi, вообще четко. Umish. Shuncha Shuncha soat turibsan. lekin qoyil ushlab turibsiz, молодец. Ko'z tegmasin, omadingizni bersin. Поддержка, Suvni olib, g'ir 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 qilib. Olganingiz ko'rmadik lekin. Bo'ldi. Lekin sahna ortidan bilmayapti, bu yoqdan ko'rganda. Cho'tga lekin yondirdingiz. Hamma aytyapti, oyingiz bilan adingizni ko'rdim, ular bilan o'ynab ham keldim. Eslamasam. Oyingiz bilan adasi bilan borib ko'rishib o'ynab keldim. Siz orqangizda o'tirishuvdi. O'shalar o'ynadik-ku. Shu oyisi bo'ladi ro'moldagi, oq. Oq ro'moldagi Maryamni. Kostyum, taqinchoq, ssenariy. Lekin sizlar o'zingizni shunda ham maqtagan. Четко. Mana vrachlarimiz kelishdi. Связка larni to'g'irladik. Bir narsa deb qo'ying. Omad, yaxshi o'tkazib olsinlar.